Shu Rustam, bugun nima yasadik siz bilan? Bu zilzila apparatini yasadik. Bu uylarni qancha necha ballga chidashini o'lchab beradi. Xo'sh, mana kodlari tuzilgan. Mana shu kodlarni o'lchab ishlatib ko'ramiz kodi bilan. Hozir. Xo'sh, 2 balga chidadi, 3 balga ham chidadi. 4 balga ham chidadi. 5, 6, 7. Demak, 7 balga yiqilar ekan. Mana endi keyingi uyimizni sinaymiz.